Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video Turkiyaning eng kelishgan bo'ydoq aktyorlari haqida. Nafaqat tashqi ko'rinishi, balki aktyorlik mahorati bilan ham muxlislar qalbidan joy olgan turk kino sanoatining bo'ydoq yulduzlari haqida ma'lumot beramiz. Birinchi Chagatay Ulusoy. O'zbek tomoshabinlariga ichkarida filmidagi Sarp roli bilan yaxshi ma'lum bo'lgan Chagatay aslida ushbu ro'yxatda bo'lmasligi kerak edi. Chunki uning sevgilisi bor va juftlik ancha vaqtdan beri birga bo'lgan. Ammo karantin vaqtida tortishib qolgan yulduzlar sal o'tmay munosabatlariga chek qo'ydi va bundan buyon Ulusoyni hech ikkilanmasdan bo'ydoqlar safida deb e'lon qilish mumkin. Ikkinchi Jan Yaman. Tong qushi serialida birgalikda rol ijro qilganidan keyin Jan Yaman va Demin O'zdemir o'rtasida sevgi uchqunlari paydo bo'lgan va juftlik uchrashishni boshlagandi. Lekin munosabatlar filmdagi singari uzoq va davomli bo'lmadi. Ayni vaqtda Jan Yamanning fikri xayoli karyera qilish bilan band. 3. Barish Arduch. Ijaradagi sevgi serialidagi Omer roli orqali millionlab qizlar yuragini zabt etgan Barish aktrisa Gyupse Ozay bilan bir necha yildan beri uchrashishiga qaramay uylanishga oshiqmasligini ta'kidlaydi. 4. Engin Akyurek. Engin ham Barish singari ancha vaqtdan beri Nevbahar Dayuran bilan ishqiy munosabatda bo'lsa-da, turmush qurishga shoshmaydi. 5. Burak Deniz. Malikam Endi Qara serialidagi kelishgan yosh agentlik rahbari sifatida tanish bo'lgan aktyor ancha vaqt hech kim bilan uchrashmagandi. Lekin karantin vaqtida aktrisa Beste Koktemir bilan bir necha marta paparatsi nishoniga uchradi. Ular o'rtasida qanday aloqalar borligidan qat'i nazar faktligicha qoladi. Burak Deniz rasman bo'ydoq. 6. Onur Tuna. Qarashlari bilan muxlislar mehriga sazovor bo'lganiga qaramay, Onurning shaxsiy hayotida hanuz hech kim yo'q. Yoki bor bo'lsa ham bu sir. Turkiyaning eng mashhur bo'ydog'i deb topilgan aktyor e'tirofga munosib bo'lishda davom etmoqda. 7. Chag'lar Ertug'rul. Fazilatxonim qizlari serialida zamonaviy Darsi obrazini gavdalantirgan Chag'lar nafaqat aktyor, balki model va sportchi hamdir. U intervyularda ovqat tayyorlash va boshqa uy ishlarini o'zi eplay olishi sabab hali uylanishga ehtiyoji yo'qligini ta'kidlaydi. 8. Sechkin O'zdemir. Sechkin Jan Yamandan avval Demet O'zdemirning sevgilisi bo'lgan. Ayni vaqtda u yolg'iz va erkinligini hozircha kimdir bilan bo'lishish niyati yo'q.